Muhammad surasi Madinada nozil qilingan 38 oyatdan iborat. Surada Muhammad alayhissalomning ismi shariflari zikr etilgani uchun unga shu nom berilgan. Surada mu'minlar uchun urush jabhalarida rioya etish lozim bo'lgan qonun qoidalar, Allohning dini yo'lida xolis xizmat qilish, munofiqlikning yomon oqibatlari, Allohga va rasuliga itoat qilishning fazlu fazoillari va boshqa ilohiy ko'rsatmalar bayon etilgan. Mehribon va rahimli Alloh nomi ila. Kofir bo'lgan va o'zgalarni ham Alloh yo'lidan to'sgan kimsalarning xayrli va ezgu amallarini Alloh zoyi ketkazur. Iymon keltirgan va solih amallarni qilgan hamda Muhammadga nozil qilingan narsaga, Qur'onga, holbuki u Parvardigorlari tomonidan kelgan haqiqatdir, iymon keltirgan zotlarning esa yomonlik gunohlarini o'chirur va ishlarini isloh etur. Bunga sabab kofir bo'lganlarning nohaq yo'lga ergashganlari, iymon keltirganlarining esa Parvardigorlari tomonidan bo'lmish haq Qur'on yo'liga ergashganlaridir. Alloh insonlarga ularning misollarini mana shunday bayon qilur. Bas ey mu'minlar, qachonki sizlar kofir bo'lganlar bilan to'qnashganingizda bo'yinlarga uringiz. Bas qachonki ularni qirg'inga tutib asir olganingizdan keyin yaxshilab bog'lab qo'yingiz. So'ngra yo ularni ozod qilib marhamat ko'rsatursiz, yo qo'yib yuborib fidya tovon olursiz. Toki urush yuklarini qo'ygunicha, to'xtagunicha sizlarga buyruq mana shudir. Agar Alloh xohlasa, ular ustidan jangsiz ham g'alaba qilur edi. Lekin u sizlarning ayrimlaringizni ayrimlaringiz bilan imtihon qilish uchun sizlarni jangga buyurdi. Alloh yo'lida o'ldirilganlarning amallarini u sira zoyi ketkazmagan. Ularni jannat yo'liga hidoyat qilur va ishlarini isloh etur. Ularni Alloh o'zi ta'riflagan jannatga kiritur. Ey iymon keltirganlar, agar sizlar Allohga yordam bersangiz, dinining rivoji uchun harakat qilsangiz, u ham sizlarga yordam berur va qadamlaringizni sobit barqaror qilur. Kofir bo'lgan kimsalar uchun esa halokat bo'lur va Alloh ularning xayrli va ezgu amallarini ajrsiz zoyi ketkazur. Bunga sabab ularning Alloh nozil qilgan narsalarini, Qur'on va undagi hukmlarni yomon ko'rganlaridir. Bas Alloh ularning amallarini behuda ketkazur. Axir ular yer yuzida sayr sayohat qilib o'zlaridan avvalgi iymonsiz kimsalarning oqibatlari qanday bo'lganini ko'rsalar bo'lmaydimi?
Alloh ularni yakson etdi-ku. Kofirlar uchun ham xuddi o'sha oqibatlarning o'xshashi bo'lur. Bunga sabab iymon keltirganlar Allohning do'sti ekani va kofirlarga esa hech qanday xomi yo'q ekanidir. Albatta Alloh iymon keltirgan va solih amallarni qilgan zotlarni ostidan anhorlar oqib turadigan jannatlarga kiritur. Kofir bo'lgan kimsalar esa dunyo lazzatlaridan foydalanib, chorva hayvonlari yeganidek yeb ichurlar va do'zax ularning joylaridir. Ey Muhammad, sizni haydab chiqargan shahar Makka ahlidan ko'ra aholisi quvvatliroq bo'lgan qanchadan qancha shaharni halok qilganmiz. Bas ularga bizning azobimizdan qutqaradigan biror yordamchi bo'lmagan. Axir Parvardigori tomonidan aniq hujjatga, Qur'onga ega bo'lgan kishi siz va mu'minlar bilan qilgan yomon ishi o'ziga chiroyli ko'ringan va havoyi nafsiga ergashgan kofir barobar bo'lurmi? Taqvoli zotlar uchun va'da qilingan jannatning misoli sifati budir. Unda aynimas suvdan iborat anhorlar ham, ta'mi o'zgarmas sutdan iborat anhorlar ham, ichuvchilar uchun lazzatli, aqldan ozdirmaydigan maydan bo'lmish anhorlar ham va musaffo asaldan iborat anhorlar ham bordir. Ular uchun u joyda barcha mevalardan bordir va u joyda Parvardigorlari tomonidan mag'firat bordir. Ana shunday zotlar do'zaxda mangu qoladigan va qaynoq suv bilan sug'orilganda ichaklarini tilka pora qilib tashlaydigan kofirlar kabi bo'lurmilar? Ey Muhammad, ularning munofiqlarning orasida shunday kimsalar ham borki, ular sizga quloq solib turadi-da, huzuringizdan chiqqach ilm ato etilgan zotlardan masxara sifatida hozirgina Muhammad nima dedi deb so'raydilar. Ana o'shalar Alloh dillarini muhrlab qo'ygan va o'zlarining havoyi nafslariga ergashgan kimsalardir. Hidoyat topgan zotlarga esa Alloh ularga yanada hidoyatni ziyoda qilur va taqvo ato etur. Ular munofiqlar endi faqat to'satdan qiyomat kelib qolishinigina kutmoqdalar. Darvoqe uning alomatlari keldi. Bas ularga qiyomat kelgan vaqtida ularning eslatma olishlari qanday mumkin bo'lur? Bas ey Muhammad, Allohdan o'zga iloh yo'q ekanini biling va o'z gunohingiz uchun hamda mu'min va mu'minalarning gunohlari uchun mag'firat so'rang. Alloh sizlarning bu dunyodagi kezadigan joylaringizni ham oxiratda boradigan joylaringizni ham bilur. Iymon keltirgan zotlar mushriklar bilan jang qilishga buyuradigan biror sura nozil qilinsa edi derlar. Bas qachonki
qat'iy bir sura nozil qilinib, unda jang zikr etilsa, dillarida maraz bo'lgan kimsalarning sizga xuddi o'limdan qo'rqib, behush bo'lib qolgan kimsaning qarashidek qarashayotganini ko'rasiz. Holbuki, ularga loyiq narsa itoat etish va yaxshi so'z so'zlash edi. Endi qachonki ish jang muqarrar bo'lganda, agar ular Allohga sodiq rostgo'y bo'lganlarida albatta o'zlari uchun yaxshi bo'lar edi. Agar iymondan bosh tortsangiz, aniqki sizlar yerda buzg'unchilik qilarsizlar va qarindoshlaringiz bilan ham aloqalaringizni uzasiz albatta. Unday kimsalarni Alloh la'natlagandir. Bas ularning quloqlarini kar, ko'zlarini ko'r qilib qo'ygandir. Axir ular Qur'on oyatlari haqida fikr yuritmaydilarmi? Balki dillarida kufrlari bordir. Haqiqatan o'zlariga hidoyat yo'li ravshan bo'lganidan keyin yana ortlariga kufrga qaytib ketgan kimsalarga bu ishlarni shayton chiroyli qilib ko'rsatdi va ular uchun puch orzularni uzaytirib qo'ydi. Bunga kufrga qaytishlariga sabab ularning Alloh nozil qilgan narsani Qur'onni yomon ko'rgan kimsalarga biz ayrim ishlarda sizlarga itoat etamiz deganlaridir. Holbuki Alloh ularning yashirgan narsalarini, sirlarini bilur. Bas farishtalar ularning yuzlari va ketlariga urib jonlarini olar vaqtida hollari ne kechur. Bunga sabab ularning Allohni g'azablantirgan narsaga munofiqlikka ergashib uning roziligini kofirlarga qarshi jang qilishni yomon ko'rganlaridir. Bas Alloh ularning qilgan yaxshi amallarini ajrsiz holda behuda ketkazdi. Balki dillarida maraz, munofiqlik bo'lgan kimsalar Alloh ularning dillaridagi adovatlarni oshkor qilmas deb o'ylagandirlar. Ey Muhammad, agar xohlasak albatta sizga ularni munofiqlarni ko'rsatib, tanitib qo'ygan bo'lar edik. U holda siz ularni belgilaridan tanib olgan bo'lar edingiz. Qasamki, endi albatta siz ularni so'z ohangi uslubidan tanib olursiz. Alloh barcha amallaringizni bilib turur. Albatta biz to sizlarning orangizdagi jihod qiluvchi va sabr qiluvchilarni bilgunimizcha hamda sizlarning xabarlaringizni sinab bo'lgunimizcha sizlarni imtihon qilurmiz. Albatta kofir bo'lgan va o'zgalarni ham Allohning yo'lidan to'sgan hamda o'zlariga hidoyat yo'li ravshan bo'lganidan keyin yana payg'ambarga muxoliflik qilgan kimsalar Allohga biror zarar yetkaza olmaslar va Alloh ularning ishlarini behuda ketkazur. Ey iymon keltirganlar, Allohga itoat etingiz va payg'ambarga itoat etingiz,
amallaringizni zoyi qilmangiz. Albatta kofir bo'lgan va o'zgalarni ham Alloh yo'lidan to'sgan, so'ngra kofirlik hollarida o'lgan kimsalarni qiyomat kuni Alloh sira mag'firat etmas. Bas ey mu'minlar, jangda suskashlik qilmangiz va o'zlaringiz ustun bo'la turib ularni sulhga chaqirmangiz. Alloh sizlar bilan birgadir va u qilgan amallaringiz savobini sira kamaytirmas. Albatta bu dunyo hayoti faqat o'yin va behudalikdir. Agar sizlar iymon keltirsangiz va taqvoli bo'lsangiz, u sizlarga mukofotlaringizni berur va sizlardan mollaringizni berishni so'ramas. Agar Alloh sizlardan mollaringizni so'rab, sizlarni qiynaydigan bo'lsa, sizlar baxillik qilursiz va u sizlarning dillaringizdagi gina adovatlaringizni fosh qilur. Ey sizlar, Alloh yo'lida ihson qilish uchun chaqirilmoqdasiz. Bas aniqki, sizlarning orangizda baxillik qiladigan kimsalar ham bordir. Kim baxillik qilsa bas, faqat o'z zarariga baxillik qilur. Alloh g'ani, boy, sizlar esa faqirdirsiz. Agar sizlar Allohga itoat etishdan bosh tortsangiz, u o'rningizga sizlardan boshqa bir qavmni almashtirib qo'yar. So'ngra ular sizlarga o'xshagan bo'lmaslar, balki Allohga itoat qilurlar.